Barchaga salom, sizlar bilan Kino Faza kanali. Bizning bugungi video roligimizda Lochin ko'z serialining 5-chi qismini tahlil qilamiz. Video roligimizni boshlashdan oldin bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Kanal silkasi video ostida. Keling gapni qisqa qilamiz u video roligimizni boshlaymiz. Beshinchi qism avvalgi qismlardan ko'ra shiddatliroq kechdi. Jang sahnalari bo'lmasa-da, lekin biz kutgan personajlar ham 5-chi qismda chiqishdi yoki ularga belgi qoldirilgan. Biz esa bu belgilar bilan sizga aniq ma'lumotlarni yetkazamiz. Serialda Kingpinning chiqishi tobora yaqinlashmoqda. 6-chi qism, ya'ni so'nggi qismda Kingpin hatto bitta jang sahnasiga ham ega bo'lar ekan. Albatta, bu jang Clint Barton bilan bo'ladi. Kingpin haqida esa sizga bir necha ma'lumotlar bersam. Kingpin u aslida juda ham boy bo'lib, hatto komikslarda bu boylik bilan qasoskorlarning, ya'ni qasoskorlarga tegishli narsalarni o'g'irlab, ulardan nusxa olib, yovuzlik sifatida ishlatgan. Kingpin o'zi tan olgan 3 ta ashaddiy dushmani bor. Ular Daredevil, Lochin ko'z va O'rgimchak odam. Ular har doim Kingpin bilan duch kelishgan, chunki Kingpin ularning kimligini va qanday ish qilishini ham biladi. Lochin ko'z serialda Clint Barton bilan yuzma-yuz keladi. Endi 5-chi qism syujetini sizlarga aytib o'tsam, 5-chi qism Yelena Belovaga atalgan qism bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. 5-chi qism 2018-yilda bo'lib o'tgan voqealar bilan boshlandi. Yelena Belova qora beva tashkilotidan qochgan yana bir qora bevani tutishga boradi, lekin unga qora beva kislotasi ta'sir qilmagach, ular suhbat qurishadi. Yelena Belova dush qayerda deb so'raydi va u yerga kiradi. U oynaga qaragan zahoti hamki g'oyib bo'ladi, chunki Thanos barmoq chertish orqali borliqning yarmini yo'q qilib yuborgan. Yelena Belova uchun bu 3 sekundlik ish bo'ldi, ya'ni qasoskorlardan Hulk borliqni tiklagach, Yelena Belova ham qaytdi. Faqat voqealar juda tez sodir bo'ldi. U tashqariga chiqqach, kislota ta'sir qilmagan qora beva oldida esa bir yigit bor edi. Yelena Belova shu paytda menga nima bo'ldi deb aytadi. Ular esa oradan 5 yil vaqt o'tdi deb aytishadi. Yelena esa meni opamni qidirishimga yordam berasanmi deb so'raganida, u ha deb javob berdi. Bilamizki, uning opasi Natasha Romanov, ya'ni qora beva edi. U qalb toshini olish uchun Clint bilan borgan edi va u yerda vafot etadi. Siz buni yaxshi bilasiz. 5-chi qism voqealari Yelena Belova Clintni o'ldirishi kerak edi. Chunki Yelenaga Natashani Clint o'ldirdi deb aytishgan. Shuning uchun ham Yelena Clintni o'ldirmoqchi. Clint esa Maya, ya'ni Echo'ning yoniga boradi. Ronin ko'rinishida va u bilan jang qiladi. Clint Mayaga, agar mening oilam haqida yana kimdir bilsa, Ronin sifatida senga javob beramanki, o'zim seni o'ldiraman deb aytadi. 5-chi qism so'ngida Kate Bishop Clint va Roninning kostyumini topib olgan kishi ovqatlanib o'tirishgan vaqtda Yelena Belova Kate'ning telefoniga "Meni Clintni o'ldirishga aytgan odam bu Eleonora Bishop" deb aytadi va surat ham jo'natadi. Unda Kingpin bilan Eleonora Bishopni suratini ko'rib olsak bo'ladi. Kit esa Clintga "Oyimning yonidagi odam kim?" deb so'raganida, Clint unga "Meni hozirgacha qo'rqishimga sabab bo'layotgan odam Kingpin" deb javob beradi. Oldingi tahlillarimizda ham Eleonora Bishop Clint va Kitga har doim xalaqit berib kelganligini aytib o'tganmiz. Endi so'nggi qismda katta jangning guvohi bo'lamiz. Yelena, Kate, Clint, Kingpinga qarshi jang qilishadi. 6-chi qism esa qiziqarli bo'ladi. 6-chi qism 22 dekabr kuni premyera qilinadi. Mana video roligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar tahlil sizga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.